Eyyo, hamma salom do'stlar. Sizlar bilan Vondi do'stlar. Hop, qaysizlar, yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Bugun men auksionga bormoqchiman. Ya'ni bugun auksion ochilar ekan, shunga menga e'tiborishdi. Bugun o'zimga xohlagan mashinamni olaman, ya'ni o'sha yerdan. Hop, men unda o'zim yaqinda Malibu 2 oldim, ko'rasizlar. Operskiy Malibu 2 100% tonirovka urilgan, hamma joylariga ko'rasizlar. Qora rangda, diskalari o'ziniki, nomerlari Voni deb yozib qo'yilgan. Sariq bilan ko'k rangda. Hop. Lekin o'tirib boramiz endi, do'stlar. Hop, auksion qayerda edi endi? Cho'tta masha atroflarda edi, adashmasam. Mashdamidi, masha atroflarda edi-da. Mana ham dedi, adashmasam, mashtlarda bo'lishi kerak, do'stlar. Endi yo'lga chiqaramiz. Malibu 2 da, do'stlar. Hop, oldingi videoni ko'rdim, do'stlar. Spark tuning olib chiqqandim, lekin prosmotr vashi 8 minut prosmotr ko'rsatdi. Bu uchun sizlarga rahmat, do'stlar. Bu videoda ham bir 10 minutda prosmotr qilib bersanglar, vashi xursand bo'lardim, do'stlar. Malibu 2 ham yurishlari yaxshi ekan, lekin juda zo'r yuradi. Operskiy Malibu 2. Hop, do'stlar, mana auksionga kelib oldim. Hop, mana mashitda kiramiz. Hop, voy do'stlar, bitta ham mashinalar qolmabdi-ku. Faqat Gentra qolibdi, do'stlar. Mayli endi, Gentra bo'lsa ham olamiz. Gentra ham atak yaxshi mashina, do'stlar. Hop, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, tushunmisiz? Bu Gentrani endi qanchaga berasiz endi, aka? $5,500. Hop, do'stlar, bu Gentrani $5,500 deyaptilar. Ko'rishinglar mumkin, bitta ikkita farasi ketgan, keyin oynalari yo'q. Orqa farasi ham ketgan, keyin orqa naryo farasichi. Buni soz ekan. Probeklari 130 mi shunaqa ekan. Menimcha bilmadim. Uzr aka. Hop, bir marta adarilgan bu mashina deyaptilar. Endi nima qilamiz, o'g'irlamizmi deyman-da, do'stlar. Mayli, endi olamiz. Aka, bo'ldi, men bu Gentrani olaman, aka. Mana aytgan plyus $5,500 $5,000. Короче, bo'ldi, berdim, do'stlar. Endi Gentraga o'tamiz. O'tiramiz. Hop, bitta obzor qo'rsam bo'ldi. O'zi obzor qildimi? Mayli, lekin bitta plyusi, hop, sidinalarni ko'rmaydi. Короче, sportivniy ekan. Yaxshi. Lekin ozgina dumalaganda, qirilgan joylari ham bor ekan mana. Endi nima deymiz, do'stlar? Buni endi har doimgidek Mamatga borib tuning qildiramiz. Aytgancha, do'stlar, bu o'zi Beni garaji edi. Endi bu Beni garaji mana Ayibxon akam sotib oldilar. U klient kelmayotganiga o'zi yopilib ketishdi-da. Uni o'rniga sotuvga qo'yishdi. O'sha garajni keyin Ayibxon akam oldilar. Bilmadim. Yaxshi, lekin Ayibxon akam olganlari ham. Endi o'sha yoqqa boramiz, do'stlar. Voy, mana balon teshildi, do'stlar. Voy, balon teshar ekan, do'stlar. Voy. Nima qilamiz endi, do'stlar? Voy, bunaqa yura olmaymiz-ku, balon teshilgan holatda, do'stlar. Endi evakuator chaqirish kerak endi, do'stlar. Hop, do'stlar, mana evakuator bizani tashab ketdi. Hop, unga qo'shimcha pul ham oldi endi. Endi mayli. Mana Ayibxon akam yangi garajlari, do'stlar. Undan avval Benis garaji edi. Endi hozir Ayibxon akam garajlari bo'ldi. Endi shu yoqqa tashab ketamiz, do'stlar.
No, hop, endi telefonda gaplashaman. Qancha daqiqa berishlarini endi do'stlar. Hop do'stlar, mana o'zi akam bilan gaplashuvdim. 3 kundan keyin kelaverasan dedilar. Hozir 3 kun bo'ldi. Hozir telefon qildilar. Soat ertalabki 10:30 bo'lib qoldi o'zi. Sekin Malibu'yimni chiqaramiz yo'lga. No, vashi zo'r tuning qildim dedilar. Hozir ko'ramiz endi qanaqa tuning qilgan ekanlar. Hop, ketdik unda. Hoppa, turib. Ko'chalarda ham mashinalar ko'payib qolibdimi? Hop do'stlar, mana o'sha keldik garajga. O'sha 200 metr qoldi. Oy, qoch. Kelib qoldik. Akam qanaqa qilgan ekanlar endi ko'ramiz. Hop, mashinani bu yoqqa qo'ysak sekin. O'zimizdan joy qo'yamiz, sovuq sal qoldi shunga. Hop do'stlar, mana bu jentrani ko'rasizlar. Zo'rligini ko'rasizlar, vashi zo'r qortilar. Hop, tanishtirib o'tib ketsam, olorqa Mers Banfer. Keyin nomerlari 3X715 Hop, lyuklari bor. Full 100% tonirovka uribdilar. Keyin diska bilan balonlarni hammasi yenga qo'yganlar. Hop, ichlarini ko'radigan bo'lsak, salonlarni Mers nima, ana Malibu rul qo'yibdilar, keyin uncha yaxshi ko'rmayapti hozir. Birinchi litsoga qo'yib olib, hoppa. Hop, bu yoqqa Mers nima, Malibu bar qo'yganlar, keyin bu yoqqa karbon qo'shganlar. Bu yoqlarga mana ko'rishlar mumkin. Keyin sidinalarni Mercedesdan olganlar. Hop, karchvachi zo'r qolganlar. Hop, orqalarida anaqa planshetlari bor, ko'rishlar mumkin. Akam ashi zo'r qolganlar o'zi ham. Hop do'stlar, mana chiqib qoldik. Endi do'stlar, biz endi poygaga bormasak ashi bo'lmadi, cho'ta do'stlarni ko'rasan. Zo'rligini ashi zo'r qolganlar akam. Endi bu jentra bilan poygani bosib olishlik bo'ladi do'stlar. Hop, o'zimizning poygaga boramiz har doimgidek. Hop do'stlar, mana kelib qoldik poygaga. Mana o'zimizning har doimgidek akamiz. Boshlaymiz poygani. Hop, mana boshlanyapti do'stlar. Ketdi qani. Hoppa, yo'l berib do'stlar, yo'l berib. Qani. Davay. Voy, mashina urildi. Do'stlar, menga Ayibxon akam yana bitta narsa aytdilar do'stlar. Hop, anaqa nimada chip tuning qo'shdim, anaqa nitro ham qo'shdim dedilar. Va hozir ishlatib ko'ramiz do'stlar, qani. Hoppa, ana ko'rasizlar. Uchar. Uchar jentra do'stlar, Spark'ga o'xshagan uchar. Bashi zo'r chiqqan. Bari Operski jentra bo'lganda, Operski do'stlar. Hop, qana sekin. Da ketdik. Menisi shu-da do'stlar, bitta nitron bossang, vashi to'xtashi vashi sekinlashib ketadi. Davay ketdik. Hoppa. Voy, to'xta. Voy. Bosamiz endi gazini do'stlar. Voy. Уже bitta kruk qoldi, ya'ni ikkita kruk. 5-kruk bo'lganda oxirgi aylanish bo'ladi shunda. Voy, yana chiqib ketdik. Voy, yana urildik. Davay. Voy do'stlar.
bunday qilib turamiz. Ishlamay qoldi. Do'st, ikkinchi o'rindamiz. Tezroq yurish kerak, tezroq. Давай. Voy, urildik do'stlar. Oxirgi kruk qoldi bu. Oxirgi kruk do'stlar. Voy. Uzr. Turing opa. Yetib keldik do'stlar. Oppa do'stlar, poygamiz ham tugadi уже. Jentrash pishib ketdi bor do'stlar. To'g'rilab olmasak bo'lmaydi do'stlar. Hop. Bundoq qilib oppa qilamiz, to'g'rilaymiz. Do'stlar, agar sizlarga ham shunaqa tuning mashinalar yasab kelayotgan bo'lsa, shu ayibxonaga ham lichkalarga olsanglar, o'zlari zo'r narxlarda qilib beradilar do'stlar. Hop, endi do'stlar, buni Chillis tog'idan tashlaymiz. Chillis tog'iga chiqardik. Ketdik unda. Hoppa, nitron bosamiz. Ketdik. Sekin. Hop do'stlar, mana Chillis tog'iga ham kelib. Hop, endi mashinani tashlaymiz. Tayyormisizlar do'stlar? 1, 2, 3 ketdi do'stlar. Hoppa, davay. Nitron ishlatib sekin. Tag'in portlab ketmasin mashina. Davay. Tog'dan tashlaymiz. O'sha faralar ketdi do'stlar. Davay. Biz to'xtab qolmaymiz. Oxirigacha tushamiz do'stlar. Nitronni ishlatib tursak. Voy, yo'ldan chiqib ketdik-ku. Uçağımız do'stlar. Mashina yonyapti do'stlar. Mashina jentra yonyapti. Voy do'stlar, portlab ketmasa bo'ldi hozir. Mayli do'stlar, shu yerda to'xtaversin do'stlar. Короче, video shu joygacha iborat edi do'stlar. Keyingi videoda qanaqa video bo'lsin, shuni albatta yozib ketinglar. Men o'sha videoni chiqaraman. Hammaga xayr do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like va obuna bosib qo'yinglar. Sizlarga ham shunaqa mashinalar tuning qilish kerak bo'lsa, albatta o'sha ayibxonaga ham yozsanglar, o'zlari qilib beradilar, zo'r narxlarda. Sizlar bilan vondi bo'ldi do'stlar. Hammaga xayr.